ovoz uzilmasdan kelishligi uchun siz albatta internetingizni yaxshilashingiz kerak. Barcha tayyormi webinarga? Qolgan hammada manimcha ovoz yaxshi eshitilyapti. Ozgina shovqin bor. Ha, ozgina shovqin bo'ladi kompyuterda. Kompyuterni ozgina shovqin ta'sir qiladi baribir. Endi yaxshi. Ajoyib. Ajoyib. Qolgan gruppalarni ham tekshiramiz. Aha. Hop. Keyin ko'rsak bo'ladimi zapisni? Ha, zapisni ham yaratyapman. Ishtirokchilar, agar zapisni ham ko'rishlari mumkin, albatta. Buni imkoniyati bor. Ekranni men emas, siz kattalashtirsangiz bo'ladi. Tepada tugmacha turibdi. To'rt burchakka o'xshagan tugmacha. O'sha narsani bossangiz, ekran kattaroq ko'rinadi. Mana odamlarimiz asta-sekin ko'payyapti. Ko'pchilik kirishdi. Aha. Xo'p, anaqa ko'payishdik yana ham. Mana bu webinarimni birinchi qismi hisoblanadi. Barchaga ko'rinyaptimi? Rasm, yozuv, hammasi sizga yaxshi ko'rinyaptimi? Ilohi ayolga kira olmayapman debsiz. Ilohi ayolni уже записи tayyor. Siz ilohi ayol guruhiga qo'shilsangiz, o'sha yerda ushbu webinarni zapisi mavjud. Bo'ldi, menimcha уже hamma shu yerda. Demak, webinarimizni boshlasak ham bo'ladi. E'tibor bering mavzuga. Pul maqsadga qarab keladimi yoki maqsadni pulga qaratish kerakmi? Ko'pchiliklarda mana shu savol bo'yicha ikkilanish yuzaga keladi. Ya'ni biz har doim oldimizga maqsad qo'yamiz. Kimdir telefon, kimdir yaxshiroq mashina, kimdir esa kattakon uy xohlaydi. Va kimdirlar ayrimlar maqsadni aynan pulga emas, o'sha maqsadni o'ziga qaratish kerak deydi. Misolga, hozirgi kunda misol qilib olamiz, kimdir ajoyib mashina xohlaydi. Ayol kishi misolga o'ziga chiroyli mashina olishni xohlaydi. Hamda u e'tiborini nimaga qaratadi? Ovozni ko'tardim, ustoz. Bundan ortiq ovozni ko'tara olmasam kerak. O'chirib yoqing. Eng balandida turibdi ovoz. Imkon qadar balandroq ham gapiraman. Ovoz yaxshi eshitilyapti. Mana ovoz yaxshi eshitilayotgan o'quvchilarimiz ham bor ekan. Aha, yana kimda ovoz past eshitilyapti? Aha, mana zo'r hammasi debdilar. Demak, bitta inson ovozni yaxshi eshita olyaptimi? Demak, barcha ovozni eshita olishi mumkin. O'shaning uchun dalshi davom etamiz. Demak, nima deyotgan edim? Ha. Maqsad pulga qarab keladimi yoki eng katta maqsadimizni pul qilib olishimiz kerakmi? Xo'p. Sizlar o'zingizni fikringizni yozing. Biror narsaga erishish uchun maqsad kerakmi? Yoki da bo'lmasa o'sha maqsadga yetishtiruvchi aniq bir konkret vosita kerakmi? Yozib yuboringlar. Sizni o'zingizni shaxsiy fikringiz.
Biz boshladik Dilfuza opa. O'z fikringizni yozib yuboring. Sizningcha maqsadni pul qilish kerakmi yoki o'sha pul orqali ishlayotgan narsamizga qaratishimiz kerakmi maqsadni? Maqsadni o'zi kerak. Agar ovozni yaxshi eshitolmayotgan bo'lsangiz, internetingizni qaytadan o'chirib yoqishingiz kerak bo'ladi. Maqsad muhim, maqsad muhim, maqsad muhim. Pul aniq maqsad bo'lishi kerak. Maqsadimizni maqsadga qaratishimiz kerak. Ajoyib javob, bunaqasini kutmagan edim. Nega jimlik? Pul. Xo'p, demak, ko'pchilikni fikriga ko'ra asosiy e'tibor maqsadga qaratilishi kerak. Xo'p, hozirgi paytda siz maqsadingizga qaratganingizda, o'zingizni hayotingizni kuzatganingizda nima voqea ko'proq sodir bo'lgan? Misoliga, sovg'aga kelganmi o'sha maqsad qilgan narsangiz? Yokida bo'lmasa, unga kerakli bo'lgan mablag' topilganmi? O'zingizni javoblaringizni yozing. Hayotingizda kuzatganmisiz? Maqsadni qo'yganingizdan keyin unga erishtiruvchi qandaydir vosita bo'lganmi yoki u uchun kerakli bo'lgan pul kerak bo'lganmi? Maqsadga yarasha pul kerak keladi o'zi. Juda yaxshi. Mablag' topilgan. Nima o'zi qanaqa qilib qo'yishadi o'zi? Bu savolingizga alohida javob kerak bo'ladi. Maqsad deyishadi. Maqsad deyishadi. Gapingizga uncha tushuna olmadim. Xo'p. Demak, har doim bizga maqsadga qarab pul kelar ekan. Kuni kecha ilohiy ayol guruhida shunday gaplar bo'ldiki, mani imkoniyatim yo'q. Menda avvalambor men uy bekasi bo'lganim uchun oldimga bunaqa katta summani qo'ya olmayman, maqsadimni katta qo'ya olmayman deb yozishdi. Ana o'shanda maqsad e'tibor qayerga qaratilgan edi? Pulga qaratilgan edi, to'g'rimi? Inson uchun pul bu bir vosita bo'lsa, demak, o'sha maqsadimizga olib boradigan yo'l turlicha bo'lishi mumkin, to'g'rimi? O'sha maqsadimizga olib boradigan yo'limiz turlicha bo'lganidan keyin har doim ham emas, to'g'ri, har doim ham emas. Har doim ham maqsadga yarasha daromad kelmaydi. Qachonki ana shu maqsadga yarasha harakat va ishonch bo'lmasa. Misoliga men biror narsani maqsad qilsam, har doim ana shu maqsadimni amalga oshishiga avvalambor ichkaridan kuchli ishonchni his qilishim kerak bo'ladi. Bu dunyoda har xil insonlar bor. Juda ko'p turdagi insonlar bor. Va ular ham qaysidir ma'noda o'zlariga kichik yoki katta maqsadlarni qo'yishadi va ularni qaysidirlar ushbu maqsadlarga erishadi, qaysi birovlaridir ushbu maqsadlarga erisha olishmaydi. Lekin muvaffaqiyatga erishgan inson va muvaffaqiyatga erisha olmagan insonning o'rtasida ajoyib bitta farq bo'ladi. Mana shu
kitobni men ba'zi bir misollar orqali sizlarga ko'rsatib o'tishni maqsad qilganman ushbu webinar orqali. Va meni maqsadim shundaki, mana shu webinardan keyin sizlarda har qanday maqsadga erisha olishga ishonch paydo bo'lishi. Maqsad, harakat, ishonch, intizom bo'lishi kerak. Nazarimda ha, bu ham juda to'g'ri fikr hisoblanadi. Demak, keyingi prezentatsiyamiz. Mana bu inson, rasmda ko'rib turgan insoningizni, menimcha butun dunyoda, butun O'zbekiston orasida ham juda ko'p insonlar tanisa kerak, to'g'rimi? Sizlar mana shu inson haqida eshitganmisiz yoki biron bir joyda ko'rganmisiz? O'zingizni fikrlaringizni qoldiring iltimos. Kimda kim ushbu inson haqida eshitgan bo'lsa, albatta uning qanday inson ekanligini, u qanday to'siqlardan oldinga intilib chiqib kela olganligini barcha yaxshi bilsa kerak. Aha, to'g'ri, yo'q taniyman. Ajoyib, yo'q tanimayman. Demak, bilaman, ajoyib, men eshitganman. Bu insonni ismi, o'zingiz o'qigan bo'lishingizga qaramay, yana aytishni yaxshi ko'raman, Nik Vujich. Bu inson kim? Bu inson tanasining to'rtta qismiga ega bo'lmagan inson hisoblanadi. Va ushbu inson hayotida o'ziga xos bir tanlovni qila olgan hisoblanadi. Ya'ni u oldiga avval maqsad qo'ygan. To'g'rimi? Albatta, bu inson maqsadiga erishgan. Sababi uning maqsadi qanday bo'lgan? O'zini uning maqsadi mening missiyam deb aytyaptiki, hayotda insonlarga yordam berish. Ya'ni uning maqsadi sifatida barcha insonlarga yordam berishni tanlab olgan ekan. Lekin bu maqsadni topib olguniga qadar va hayotida o'zini ham iqtisodiy holatini, ham munosabatini, ham shaxsiy rivojlanishini, ham karyeraviy rivojlanishini oldiga katta natijalarga erishgan mana shu sohalarda ushbu inson. Lekin bu inson mana shu holatga kelgunicha qanday sinovlardan o'tganligi faqatgina uni o'ziga ayon. Lekin u hozirgi kunda butun dunyoga mashhur orator, butun dunyoga mashhur motivator hisoblanadi. Sababi u o'zining eng ojiz tarafini o'zining haqiqiy qanotlariga aylantira olgan. Bu inson juda kichkinaligida, yosh bolaligida hattoki o'zini o'zi o'sha suicide, ya'ni qurbon qilishga hattoki tayyor bo'lgan. Lekin har doim aytadiki, agar bu dunyoga inson yaralgan ekan, albatta ushbu insonni mana shu yer yuzida qandaydir vazifasi bo'ladi va men mana shu vazifamni bajarish uchun tirik qoldim hamda o'zimni, maqsadimni, hayotimni yaratishni boshladim. Endi savolga javob beringlar. Hozirgi kunda bu inson ham iqtisodiy holatdan yaxshi natijalarga erishgan inson, ham salomatligi tarafdan. To'g'ri, uni qo'l, oyoqlari bo'lmasligi mumkin, lekin u har holda ba'zi bir insonlarga qaraganda energiyasi juda kuchli, aktiv hayot kechiradi, sport bilan shug'ullanadi va hayotida turli xil muvaffaqiyatlarni qo'lga kirita olgan inson hisoblanadi. Va u bu ishni qanday qildi? Kim biladi? Nima deb o'ylaysizlar? Uni bu natijalarga chiqishiga nima sabab bo'ldi? Qanday holatlar uni hozirgi kunda dunyodagi eng mashhur bir insonlardan biriga aylantirdi? Ya'ni yer yuzida 8 milliard aholi bor, lekin 8 milliard aholidan hech bo'lmaganda 1-2 millioniga tanilishni o'zi qiyin. Lekin bu insonni
millionlab insonlar tanishadi. Sizning fikringizcha, bu inson qanday qilib mana shu darajaga ko'tarila oldi? Bu yerda o'qib chiqishingiz mumkin. O'zini qurbon rolidan muvaffaqiyatga olib chiqqan inson va millioner deb yozilibdi, to'g'rimi? Nima uchun? O'ziga bo'lgan ishonch, o'ziga bo'lgan ishonch. Ko'pchiliklarda mana shu fikr. Ya'niki, insonni muvaffaqiyatga o'ziga bo'lgan ishonchi olib chiqadi. O'z menini anglash, o'ziga ishonch, xohish, istak. Psixologga borganmi-ka? Ha, albatta, u ham psixolog huzurida bo'lgan, sababi bu holatdan chiqib ketishga albatta tashqaridan uning ota-onasi va yaqinlari juda katta yordam berishgan. Bu inson men qo'lsiz, oyoqsizman, menga yordam beringlar, menda imkoniyat yo'q. Men baxtli bo'la olmasam kerak. Men hech kimga kerak emas ekanman-da. Endi o'lsam ham bo'lar ekan, chunki men yura olmayman, yugura olmayman, barchaga o'xshab harakat qila olmayman degan qurbonlik rolidan ko'ra u qanday qilgan bu ishni? Men qanday holatda bo'lishimdan qat'iy nazar muvaffaqiyatga erisha oladigan inson bo'laman va mana shu muvaffaqiyatimdan butun dunyo g'ururlanadi. Ya'ni men o'zimga yordam berish uchun, boshqalarga yordam bera olish uchun o'zimdagi qurbonlik rolidan voz kechishim kerak degan bir fikrni o'z ongiga muhrlagan va hozirgi kunda bu insonni internetdan ham qidirib tanishib chiqishingiz mumkin. Juda katta oddiy insonlar erisha olmagan yutuqlarni qo'lga kiritgan. Lekin bu inson nima qilgan? Bu inson avvalambor qanday holatda, kim bo'lishdan qat'iy nazar, albatta unga atalgan hayot bor ekanligiga va bu hayotni u o'zi istagan tarzda yaratishi mumkinligiga bo'lgan ishonchi juda kuchli bo'lgan va shu tufayli ham u imkonsiz deb hisoblagan narsani imkoni bor ekanligini ko'rsatib bera olgan. Ya'ni, agar inson muvaffaqiyatga erishishi uchun barcha uni sevishi, unga talpinishi uchun oyog'im, qo'lim bo'lishi kerak degan bahonani topganida edi, balki u hozirgi natijaga erisha olmagan bo'lar edi, to'g'rimi? Nima deb o'ylaysizlar? Ideal insonga aylangan to'ppa-to'g'ri jabrdiydadan ideal insonga aylangan. Ana endi mana bu inson bilan tanishamiz. Bu insonni menimcha unchalik ko'p insonlar tanimasa kerak, sababi bu ko'proq Amerika Qo'shma Shtatlarida muvaffaqiyatga erishgan biznesmen hisoblanadi va plus bu inson atiga 20 yoshida juda katta daromadga erisha olgan biznesmen hisoblangan, aniqrog'i ishchi. Ish faoliyatini bitta juda katta firmada boshlagan, u yerda juda katta natijalarni qo'lga kiritgani uchun juda hurmatga loyiq inson bo'lgan o'z davrida. Ya'ni u 19-18-20 yoshlarida juda ham omadli inson sifatida tanilgan, lekin 20 yoshida baxtsiz tasodifga ko'ra o'sha mashinasida yurib ketayotgan paytida uni ichib olgan haydovchi o'zini gruzovik mashinasi bilan urib ketgan va natijada u o'sha yerda 6 minut klinik o'lim holatiga duch kelgan va hattoki u kasalxonaga yetkazib borilganda ham shifoxonada unga doktorlar tashxis qo'yishganki, siz hech qachon endi yura olmaysiz deb. Kim menga aytadi? Bunday
tashxis bilan, bunday og'riq bilan inson depressiyaga tushib, hayotdan umidini uzishi mumkin. Sababi uni karyerasi ham, shu kunga qadar erishgan hamma narsasi atigi bir kunda qandaydir gruzovik haydovchisi tomonidan buzib tashlandi. Shuncha qilgan harakatlari. Nima deb o'ylaysizlar? Siz mag'lubiyatni tan olarmidingiz bunday paytda? O'zingiz mana shunday holatda bo'lganingizda aybdorlikni o'sha insonga yuklagan bo'larmidingiz? Ko'pchilik insonlar aynan mana shunday bir vaziyatda aybdorlikni albatta birovni yelkasiga qo'yar edi. Yokida bo'lmasam hayotni, yokida bo'lmasam o'sha haydovchini, yokida bo'lmasam yana biron bir narsani albatta aybdor qilgan bo'lar edi. Lekin bu inson bu narsani tanlamadi. U qurbon rolini o'ynashni istamadi. Agar u istaganida yashashi mumkin edi. Nogironlar aravachasida umrini o'tkazishi mumkin edi. Lekin inson matonati shu darajada kuchli bo'lishi mumkin ekanki, ha, to'g'ri, depressiya deb. Insonni matonati shu darajada kuchli bo'lib, uni hattoki o'zi tasavvur ham qilib ko'rmagan muvaffaqiyatlar eshigiga olib kelishi mumkin ekan. Bu inson ham o'zidagi qurbonlik rolini, qurbonlik bahonalarini o'zidan voqif qilgan va natijada hozirgi kundagi eng yuqori reytinglarda turgan bestseller asarni yaratishga muvaffaq bo'lgan. Ya'ni u Miracle Morning deb nomlanuvchi ajoyib dasturini yaratib, kitobini yaratib, butun dunyoda juda mashhur yozuvchiga, eng katta orator, motivatorlardan biriga aylangan. Lekin agar u o'sha paytida o'sha kresloda qolishni tanlaganida edi, o'zini qurbon roliga solib olganida edi, albatta bu natijaga chiqa olmagan bo'lar edi. U nafaqat bugungi kunda ajoyib bir biznesmen, orator, bugungi kunda sog'lom inson sifatida oyoqqa turib, yurib ketishgacha muvaffaq bo'ldi. Buni sababi nimada? Albatta, buning sababi g'olib bo'lishni tanlaganligida. Ana endi meni juda ham sevimli yozuvchilarimdan biri, dunyoga mashhur, barcha bolalar o'qib ko'rgan, hech bo'lmasa televizorda ushbu kinoni ko'rgan asar yozuvchisi J.K. Rowling hisoblanadi. Bu Harry Potter hikoyalarining asoschisi, ya'ni yozuvchisi hisoblanadi. Shu kitobni o'qishni etasizmi? Ha, agar istovchilar bo'lsa, o'z hayotini o'zgartirishni ajoyib bir vositalarini taklif qiladi. Aynan boyagi inson, ya'ni Miracle Morning, rus tilida bu kitobni audio varianti ham bor. Rus tilida Chudesnaya utro deb nomlanadi. Sizlarga ham tavsiya qilaman. Men aynan mana shu kitobni o'qib chiqib, hozirgi paytda o'z hayotimda ajoyib natijalarni qo'lga kiritishni boshladim. Tan olaman. Kitobni o'qiganimga endi 3-4 kun bo'ldi, lekin o'sha natijalar tez orada o'zini ko'rsatishni boshlayapti. Mana bu ayol haqida gaplashadigan bo'lsam, men bu ayolni juda yaxshi ko'raman. Sababi bu ayolni o'ziga xos noodatiy qobiliyati bo'lgan. Bolaligidanoq u hikoyalarni tasavvurlarida yaratishni juda ham yaxshi ko'rgan va o'zini singlisiga ushbu hikoyalarni aytib yurgan. Lekin kunlardan bir kuni u mana shu hikoyalarni adasiga sovg'a qilishni istagan va natijada o'zini birinchi hikoyasini yaratgan. Yillar o'tib, bu inson juda katta qiyinchiliklardan kechgan, ya'ni uni otasi oilada o'g'il farzand bo'lishini juda istagan. Ammo uning oilasida o'g'il farzand bo'lmagan, tug'ilmagan. Va natijada otasi o'z qizlariga juda ham yomon munosabatda bo'lgan. Va aynan Rowling otasiga juda ham yoqishni istagan. Lekin taqdir bunga bu imkoniyatni bermagan.
va natijada u o'zi istamagan hayotni kechirishni boshlagan. Tasavvur qilyapsizmi? Siz tug'ilganingizda sizni o'g'il bo'lishingizni juda ham qattiq kutishadi-yu, lekin siz qiz farzand bo'lib tug'ilganida sizga bo'lgan mehr o'rniga nafrat tuyg'usi paydo bo'lsa, bu uni hayotining ilk kunlaridayoq mag'lub bo'lishiga bir sabab bo'lgan. Lekin u nima qilgan? Mag'lubiyatni tan olmagan. Yillar davomida o'z hikoyalarini yozishda davom etgan. Uning ongida ajoyib asar yaralgan Harry Potter. Lekin ushbu asar o'sha paytda aktual mavzu hisoblanmagan, ya'ni sehrgarlik mavzusini deyishgan hech kimga keragi yo'q. Bolalar yaxshisi kosmos haqida, urushlar haqida mana shu mavzularga qiziqishadi. Sening asaring esa hech kimga qizig'i yo'q deyishgan. Lekin J.K. Rowling albatta bu narsani tan olmagan yozuvchi hisoblanadi, chunki u uchun kurash payti edi. Sababi o'zini u ham nobud qilishga qaror qilgan vaqtida baxtli bir tasodif tufayli u o'z hayotida qolgan va natijada mana shu asarni yaratgan. Yaratganidan so'ng o'sha kitob chiqaradigan bosmaxonalardan u son sanoqsiz rad javoblarini olgan va u shunda ham mag'lubiyatni tan olmagan. Chunki u o'ziga aytgan: agarda butun dunyodagi bosmaxonalarga jo'natib chiqishga to'g'ri kelsa ham men bu ishni qilishdan to'xtamayman degan va natijada bir bosmaxona ushbu asarni bosib chiqargan va dunyoni lol qoldirgan asarlardan biriga sababchi bo'lgan. Agar bu inson bo'lmaganida juda ko'p insonlar Harry Potter hikoyalaridan rohatlanib maza qilisha olmas edi. Lekin bu inson hattoki o'zini o'lim yoqasidan oldinga tortib olib chiqqan o'zini. Sababi unda ham g'oliblik istagi juda kuchli edi. To'g'ri, bu narsani u asosan, ya'ni ongli darajada qilmagan bo'lishi mumkin. Lekin baribir u narsani o'zi qilgan. Kuchli harakati, kuchli ishonchi, ishtiyoqi unga xuddi yoqilg'idek xizmat qilgan va u natijada mana shu kitobni yaratib, hamma undan yuz o'girgan bir paytda ham o'zi o'z g'oyalariga, ishonchiga sodiq qolgan. Mana bu insonni esa bizni guruhda juda ko'p insonlar tanisa kerak. Sababi bu xalqaro miqyosdagi parapsixolog Talia Halaba hamda kelajak insonlarining asoschisi hisoblanadi. Kelajak insonlari akademiyasining asoschisi hisoblanadi. Aynan mana shu ayolni kursida siz ilohiy ayol liksirlari bo'yicha bilim va texnikalarni qo'lga kiritishingiz mumkin. Hamda guruhlarda aynan mana shu ayolning kurslari bo'yicha ikkilanishlar paydo bo'ldi. Sababi aytilyaptiki, O'zbekistonda bu kursda o'qishning imkoniyati yo'q. Faqatgina boy zodagonlar uchunmi kursingiz? Bizga bu kursni bu kursga yetishishning imkoniyati yo'q deyishyapti. To'g'ri, qurbonlar uchun bu kursga yetishishning imkoniyati yo'q. Lekin g'oliblar uchun esa siz qaysi qatlamda bo'lishingizdan qat'iy nazar, to o'zingizni g'olib ekanligingizga ishonar ekansiz, bu kurs tugul bundan boshqa ajoyib kurslarida ham o'qish imkoniyatiga egasiz. Talia Halaba, ularning hikoyalari juda ham ajoyib. Ular ham mag'lubiyatdan tepaga ko'tarilib chiqa olgan haqiqiy g'olib hisoblanadilar. Sababi ularda ham taslim bo'lishga, qurbon roliga kirishga juda ko'p sabablar bo'lgan. Albatta, ularni ham qaysidir ma'noda mag'lubiyatlar kutib olgan bu dunyoda. Barcha insonlarda bo'lgani kabi, barcha rivojlanishi, o'sishi kerak bo'lgan insonlar kabi, bularda ham xuddi shunaqa vaziyat yuzaga kelgan. Ular mana shu darajaga ko'tarilishi uchun xuddi men va hozirgi kunda Talia Halabani kurslarida o'qiyotgan boshqa insonlar kabi o'zlari uchun harakat qilishga majbur bo'lganlar va natijada
ular juda ko'p qiyinchiliklarni boshdan kechirgan. Lekin eng asosiysi nimada? Ular ham xuddi J.K. Rowling va boshqa ajoyib insonlar kabi qanday bo'lmasin, men o'zim istagan hayotni o'zim uchun yarataman degan. Va natijada u hozirgi kunda dunyo miqyosida tanilgan ajoyib praktikalar, texnikalar va katta natijalarga olib chiquvchi ustozga aylanganlar. To'g'rimi? Ana endi esa bu rasmda ko'rayotgan inson men va mening ajoyib va sevimli ustozim Dalia Xalaba. Va bu yerda siz o'qishingiz mumkin. Men o'z baxtim, kelajagim yaratuvchisiman. Nima uchun? Bu narsani men aynan arxintuitsiya, tabiblik, ekspert kurslarini o'qib bo'lganimdan so'ng mana shu qarorga kelganman. Men o'zim yarataman o'z baxtimni, o'zim yarataman o'z kelajagimni. To'g'ri. Faqatgina men emas, lekin men mana shu narsani yaratmasam, tashqaridagi insonlar menga bu imkoniyatni berishmaydi. Hozir men uyda o'tirganimda, ya'ni o'sha paytda Artentuitsiya kursi boshlangan paytda qo'limda ushbu kurs uchun to'lash tugun ortiqcha bir daromad yo'q edi. Ya'ni saqlab qo'ygan yoki biror narsa qilgan daromadim yo'q edi. Lekin menda ishtiyoq juda kuchli edi. Ana o'shanda men nima qildim? Men daftarimga yozib qo'ygan edim. Xudo xolasa 17-may kuni Dalia Xalabaning kursida o'qiyman degan yozuvlarni yozib qo'ygan edim. Va taqdir shu darajada aniq ishladiki, tortishish qonuni. Shu darajada aniq ishladiki, aynan ustoz ushbu kursni martda emas, yoki iyun oyida emas, aynan 20-mayda boshladilar. Bu menga yanada kuchli ishonch berdi, aynan ushbu kursda o'qiy olishimga. Ana o'shanda oldimga maqsad qo'ydim. Butun dunyoni axtarib bo'lsa ham, butun imkoniyatlar eshigini taqillatib bo'lsa ham, qanday qilib bo'lmasin, men ham ushbu insonni aynan noyob qobiliyatlilar kursini o'qib bitiraman dedim. Bilasizlarmi, men bu yerda nimaga qo'l urganimni mana oradan ancha vaqt o'tgandan keyin tushunib yetibman. Sababi ozgina vaqt o'tgandan keyin men angladimki, o'sha paytda yo'q, bu kurs menga emas, axir menda buncha summa yo'q, men bu kursda o'qa olmayman, o'qa olsam ham daraja natijaga chiqamanmi, yo'qmi degan fikr o'tmagan ekan. Menda boshqa bir fikr paydo bo'lgan ekan. Men mana shu kursni bitirsam, men o'z kelajagimni yarata oladigan inson bo'lar ekanman. Men agar o'z kelajagimni o'zim yarata oladigan bo'lsam, unda qanday qilib bo'lmasin, men mana shu kursda o'qishim shart. Aks holda boshqacha bo'lishi mumkin emas. Qanday qilib bo'lmasin, men bu kursda o'qiyman. Hattoki o'zimga aytganim, agar bu kursda o'qolmasam ham, ushbu kursni aynan rus tilidagisiga kerak bo'lsa o'qiyman degan maqsadni qo'ygan edim. Lekin rus tilidagisi o'zbek tilidagisidan ancha muncha qimmatroq turadi. Lekin qanday qilib bilmadim. O'sha paytdagi ishonchim mendagi ongimning ochiq qolishiga sababchi bo'lgan ekan. Bu nimani anglatadi? Qachonki oy ochiq bo'lsa, eshiklar ko'rinadi, imkoniyatlar ko'rinadi, odamlar paydo bo'ladi, yordam beruvchi kuchlar paydo bo'ladi. Bu xuddi agar men dunyoni ko'rishni istamayman deb ko'zingizni yumib olsangiz, bu imkoniyatlar eshigini o'tkazib yuborasiz degani. Agarda yo'q, men qanday bo'lmasin, maqsadimga erishishdan to'xtamayman desangiz, ko'zlaringizni ochgan holatda yurayotganligingizni anglatadi. Shuncha vaqt o'tib, mana salkam 1 yil bo'ldi. Bu holatimga intuitiv ravishda yondashgan bo'lsam ham, hozirgi paytda buni tushunib yetdim, nima ekanligini. Va bemalol insonlarga ishonch bilan ayta olishim mumkinki, maqsadingizni o'sha siz istagan narsaga qarating, pulni o'zi keladi. Faqatgina bir narsa unutmangki, pul osmondan kelmaydi. Pul harakat bor joyda keladi.
ong ochiq qolganda imkoniyat eshigi ko'rinadi, lekin o'sha eshikdan kiradigan siz yoki eshikni ko'rib turib o'tib ketadigan yoki ko'rmay turib o'tib ketadigan inson ham siz. Demak, ong ochiqligi bu sizni muvaffaqiyat kalitingiz hisoblanadi. Hattoki farqi yo'q. Qanday orzu bo'lishi. Buning imkoniyati bor, ushanishning. Men bunda bu narsani ishonch bilan ayta olaman, sababi o'z hayotimda bu narsani isbotini ko'rdim. Men biror narsani istadimmi, bu narsaga ongimni ochiq qoldiraman. Hattoki imkonsiz deb aytishsa ham, men ularga emas, o'zimga ishonaman, sababi o'sha imkoniyat eshigini ochadigan inson bu men, o'zgalar emas. O'shaning uchun ham bugungi kunda men ushbu kurslarning bitiruvchisiga aylandim. Eshikni qanday ko'rasiz? Eshik o'zi ko'rinadi. Eshik o'zi ko'rinadi. Ya'ni, misolga menga qanday ko'rindi? Uyda o'tirganimda, mana shu maqsadni oldimga qo'yganimda men izlandim. Qanday qilsam, men istagan daromad kirib keladi. Nima qilsam, men mana shu daromadni to'lovni amalga oshira olaman degan savolni berdim eng avvalo. Shu yerda o'tirganimda bahona topsam bo'lardi. Menga qayerdan keladi? Qayerdan topaman bu pullarni deyishim mumkin edi. Yo'q, men ongimni ishga soldim, aqlimga buyurdim. O'yla, biror narsa o'ylab topki, men istagan narsaga o'zim erishay. Ana shu paytda avvalim bor menga to'g'risini aytaman, tan olib aytaman. Tashqaridan yordamlar keldi. Odamlar menga imkon qo'llarini cho'zishdi. Lekin bu imkon qo'llari shunchaki cho'zilgani yo'q. Bu imkon qo'llari albatta mening ichimdagi xohishga, ishonchga, umidga jo'natildi yaratuvchi tomonidan. Va bu insonlar uchun hozir men ularga bu imkoniyatlar uchun men ulardan juda minnatdorman. Hozirgi paytda ularning aksariyati mening hayotimda hali ham bor va mana shu bilimlarni ular bilan ham bo'lishib, ular ham o'z natijalari bilan faxrlanib yurishibdi. Shuning uchun menda imkoniyat yo'q, menda bu narsa uchun sharoit yo'q, bu meni qo'limdan kelmaydi. Bular hammasi faqatgina bahona. Bahona. Va bu narsaga men 100% ishonaman. Mana shunaqa xususiyat, bitta anaqa xarakter borki, agarda uyimdagilar menga bironta taom pishirishni so'rashsa, men aytaman, ishim ko'p, qilishni bilmayman, yaxshi chiqmaydi, bir nima bahonalar topaman va o'zim bilmagan holda o'zimni mana shu fikrda tutamanki, ha, sen o'sha ishni qilmaslik uchun o'zingdagi bu narsani amalga oshirmaslik uchun bahona topyapsan, to'g'rimi? Qilging kelmayapti, lekin bahona topyapsan, to'g'rimi? Bu ham xuddi shunaqa narsa. Biror narsani xohlasak, lekin o'sha narsani to'laqonlik xohlamasak, demak, u uchun bahona topamiz. Qachonki o'sha narsani xohlasak, o'sha narsaga intilish uchun sabab topamiz. Ana endi mana bu inson bilan ba'zilar tanir, ba'zilar yo'q. Mana shu insonni men juda hurmat qilaman, sababi u ajoyib bir sitatani butun avlodlarga, o'tgan keyingi avlodlarga meros qilib qoldirgan. Bu inson barchaga ma'lum va mashhur Genri Ford hisoblanadi va ushbu inson o'z davrida har qanday imkoniyatsiz deb hisoblangan ishni qila olgan, ya'ni uning maqsadi o'sha paytda barcha oilalarga arzon bo'lgan, ya'ni sotib olishi mumkin bo'lgan mashinalarni ishlab chiqarish va bu narsani ommaviy ravishda, ya'ni o'sha paytda bilasizlar, mashinalar faqat zodagonlarda bo'lgan va juda kam miqdorda ishlab chiqarilgan. Bu inson esa o'zi yashaydigan bir hududni, hattoki davlatni mana shu o'zini mashinalarga to'ldirishni maqsad qilgan. Va u uchun imkonsiz u uchun imkoniyati bor, ilojisi bor bo'lgan narsa, uni atrofidagilar uchun imkoniyatsiz deb hisoblangan, ya'ni ilojsiz deb hisoblangan. Lekin u har doim o'ziga o'zi
maqsadni aniq belgilagan va mana shu yerda yozilgan so'zlarni u o'z hayot tajribasidan kelib chiqqan holda aytgan. Ya'ni qila olmayman yoki qila olaman desangiz ham har doim siz haq bo'lasiz. Ya'ni bu nima degani? Ong ochiqligi mana shu yerda juda qattiq ishlaydi. Ya'ni agar siz ongingizga men qila olmayman, sharoitim yo'q, imkoniyatim yo'q, qo'limdan kelmaydi, mumkin emas, bularning barchasi ongingizda mana shu ishni qilmasligingiz uchun kerak bo'lgan energiyani yaratadi. Lekin ongingizga men bu ishni qila olaman, qanday maqsad qo'ymang, men albatta maqsadimga yetisha olaman desangiz, ongingiz mana shu sistemaga asosan, mana shu buyruqqa asosan ishlashni boshlaydi va tanangizda kerakli bo'lgan energiyani yaratadi. Energiya esa bu albatta yaralish hisoblanadi. Har bir narsani ildizida albatta energiya mavjud va mana shu energiyani yaratuvchisi bu siz hamda fikrlaringiz hisoblanadi. Bu inson dunyoga mashhur 8 silindrlik motorni ishlab yaratgan. O'sha paytda bu o'zini ishchilariga buyurgan, bu inson ya'ni aytishganki, barcha injenerlarni to'plab mana shu yerga mana bu loyihani aytgan, ya'ni menga degan 8 silindrli motor yaratib berasizlar. Qanday qilib yaratasizlar, qachon yaratasizlar, bu narsani farqi yo'q, lekin albatta yaratasizlar degan shartni qo'ygan. O'shanda uni ishchilari kulishgan. Nima deyapsiz? Bu narsani imkoniyati yo'q-ku, ilojisi yo'q-ku degan. Va u aytganki, kim mana shu joyda ishlashni istasa, albatta mana shu ishda proyektni boshlaydi. Agar proyektni boshlashni istamasa, albatta ishdan ketishi mumkin degan. Va taqdir, tanlov uni albatta istagan maqsadiga olib borgan. Hamda Genri Ford o'zi istagan imkonsiz deb baholangan ishni uddasidan chiqa olgan va o'sha 8 qirrali 8 qirrali silindrni yaratib, mana shu motorni yaratishga muvaffaq bo'lgan. Uning asosiy yutuqlaridan biri u har doim hamma narsaga men qila olaman, men qodirman fikri bilan yondashganligi uchun. Bu albatta ongning ishlash funksiyalarini umuman boshqa to'lqinlarga yo'naltiradi. Men qila olmayman pastki chastotalarga, men qila olaman esa katta chastotalarga ko'taradi inson ongini. Va mana bu yerda siz o'qib ko'rishingiz mumkin ushbu so'zlarni. Demak, bu yerda aytilyaptiki, toki inson taslim bo'lmas ekan, u o'z taqdiridan kuchlidir deb yozilgan. Bu yerdagi so'zlar noma'lum avtorga tegishli. Va men bu so'zlarni juda yaxshi ko'raman. Hayotimda har qanday qiyin voqea sodir bo'lsa, mana shu so'zlar har doim meni oyoqda turishimga sababchi bo'ladi, ya'ni taslim bo'lmasligimga. Men agar taslim bo'lsam, ana shu past chastotadagi hayotda yashashda davom etishim kerak bo'ladi. Lekin men taslim bo'lmasdan hozircha mayli rivojlanmasman, hozircha men qandaydir muvaffaqiyatlarni qo'lga kiritmasman, lekin taslim bo'lmas ekanman, men istagan natijamga erishish yo'lida qolaveraman va kuchimni qayta to'plab olganimdan keyin yana avvalgi tezligimda, avvalgi maqsadimga qarab harakatlanishda davom etaman. Shuning uchun ham toki inson taslim bo'lmas ekan, u o'z taqdiridan kuchliroq bo'lishi mumkin. Bu nimani anglatadi? Misoliga oddiygina misol. Siz aytaylik, velosiped uchishni bilmaysiz, to'g'rimi? Bu xuddi shunday narsa. Siz biror narsani bilmaysiz, lekin u narsani bitta uchib ko'rganingizdan keyin yiqilasiz. Tabiiy holat, to'g'rimi? Bir marotaba uchib ko'rib yiqilganingizdan keyin, agar bu velosiped haydash meniki emas ekan, men bir umr velosiped uchishni bilmay o'tsam kerak
taqdiringizmi? Bu sizning taqdiringizga aylanadi. Ya'ni siz taqdiringiz, ya'ni umumiy hayotingiz davomida velosiped uchishdan qo'rqib yashashingiz mumkin. Lekin siz ana shu yerda taslim bo'lmayman. Men baribir mana shu ikki oyoqli moslamada uchishni o'rganaman desangiz, unda siz mana shu mag'lubiyatdan ustunroq bo'la olasiz. Shuning uchun ham agar sizda hozirda maqsadingiz bo'lsa, farqi yo'q qanday maqsad. Tali xalabani Ardentutsa kursida o'qishnimi yoki biron bir boshqa bir kursda o'qishnimi yoki institutga kirishmi yoki bo'lmasam qandaydir bir o'zingizni istagingizdagi o'zingizni orzuingizdagi insonni uchratishmi toki taslim bo'lmas ekansiz. Siz o'z taqdiringizdan kuchliroq bo'la olishingiz mumkin. Agar siz yo'q, bu narsani imkoniyat yo'q, O'zbekistonda yoki dunyoda yoki meni hayotimda yoki meni qo'limdan bu narsa kelmaydi der ekansiz, siz o'z taqdiringizga mag'lub bo'lgan bo'lasiz. Va bu holatda siz uje qurbon rolini tanlaysiz va bir umr doim sizga kimdir, nimadir xalaqit beradi va kimdir doim yordam berishi kerak degan fikr paydo bo'ladi. Buning natijasida esa xafagarchilik, kechirolmaslik tuyg'ulari yuzaga keladi. Bu tuyg'ular paydo bo'lgandan keyin tabiiyki sizda depressiya holatlari, xafagarchilik holati har doim stressga, stress esa tanadagi sog'lomsizliklarga olib keladi. Sapiriyada o'qishni xohlayman. Aytayapman-ku, kimda o'qishni xohlaysiz, nimada o'qishni xohlaysiz, qanday natijaga erishishni xohlaysiz. Taslim bo'lmas ekansiz, siz o'z taqdiringizdan kuchliroq ekanligingizga ishoning. Mana shunda maqsadingizga albatta erishasiz. Hozir esa sizlarga aytmoqchi bo'lgan narsam, g'oyam mana shunday ediki, toki men bu narsani qila olaman, qanday qilib bo'lmasin deganingizda, sizda barcha imkoniyatlar eshigi ochiq turadi va siz ishonch bilan bu eshikdan kirib kelganingizda bir kuni o'zingizning g'oliblik, muvaffaqiyatlilik hikoyangizni barcha sizni eshitishni, tinglashni istagan insonlarga so'zlab bera oladigan bo'lasiz. Ana endi hozir shu yerda o'zingizga o'zingiz savol bering. Siz o'zingiz mana shu maqsadingizni amalga oshira olishingizga endi ozgina bo'lsa ham o'zingizda ishonch paydo qila oldingizmi? Shuncha hikoyalarni eshitgandan so'ng. Sizlarni javobingizni kutyapman. Agar ha dedigan bo'lsangiz, men sizlar uchun ajoyib bir meditatsiyani yaratganman. Mana shu meditatsiya meni qaysidir ma'noda mana shu yerga yetib kelishimga sababchi bo'lgan va sizlarga ham ushbu meditatsiyani bo'lishishdan juda ham xursand bo'lar edim. Aha, rahmat sizga ham. Oxiri, demak, rahmat zo'r maqsadimni so'qqalatib yana yo'q deys, ajoyib. Albatta, agar ko'pchilik ha javobini berdi, unda kelinglar meni mana shu kurslarda o'qishimga sababchi bo'lgan meditatsiyani sizlar bilan ham bo'lishay. Faqat bu yerda bir narsaga e'tiboringizni qarating. Kim qaysi nimani xohlasa, qaysi kursda xohlasa, o'sha kursni o'ziga tanlab olishi mumkin bo'ladi albatta. Hozir esa o'tirgan holatimizda ko'zlarimizni yumamiz. Ko'zlarimizni yumib, chuqur nafas olamiz. Chuqur nafas olib, e'tiborimizni tanamizga qaratamiz. Hamda tanamizdagi mushaklarni birin-ketin bo'shashtirib chiqamiz. Avval oyoqlarimizdagi mushaklar bo'shashadi. Sekin-asta qo'llarimiz bo'shashdi. Astalik bilan belingiz, umurtqangiz atrofidagi mushaklaringiz bo'shashdi. Mana endi tomog'ingiz, bo'yningizdagi mushaklar bo'shashganligiga e'tibor bering. Asta-sekin
Boshingizdagi mushaklar bo'shashdi. Yana chuqur nafas oling. Nafas chiqaring. E'tiboringizni tanangizga qarating, uni tasavvur qiling. Ongingizda tasavvur qiling. Agar tasavvur qila olmasangiz, u haqida shunchaki o'yling. O'z ongingiz haqida o'yling. O'z tanangiz haqida o'yling. Ana endi tanangizni har tarafdan kuzatib ko'ring. Yon tarafdan, oldidan, orqa tarafidan qarang. Ongingiz e'tiborini, fikrlaringizni ajoyib bir tabiat qo'yniga qarating. O'zingiz istagan juda chiroyli tabiat qo'ynidasiz. Shu yerda chuqur nafas olib, nafas chiqarib, mana shu tabiat qo'ynidagi ajoyib bir havodan o'pkangizni, qorningizni to'ldirib nafas oling. Tasavvur qiling, siz go'zal tabiat qo'ynida. Uzoqdan esa ajoyib sharshara ovozi eshitilyapti. Asta-sekin qadamlaringiz mana shu sharshara tomonga borayotganligini ko'ring. Asta-asta qadam bosib, mana shu sharsharani yoniga yetib kelganligingizni ko'ring. Chuqur nafas oling. Vataningiz nurdan yaralgan oppoq sharsharani tagiga kirganligini va ushbu sharsharali nur sizni tanangizni nur bilan poklayotganligini tasavvur qiling. Boshingizdan oppoq nur kirib, butun tanangizni tashqari tarafidagi qora past energiyalarni xuddi qora kleydek, qora loydek eritib, eritib, oyoqlaringizdan pastga, pastga itarib, tozalab tashlayotganligini, qora energiya esa yer tagiga xuddi kubkaga shimilgan suvdek shimilib ketayotganligini ko'ring. Oppoq energiya asta-sekin boshingizni ichkarisiga kira boshlaganligini ko'ring. Ilohiy energiya boshingizning miya qismiga kirganini va u yerdan o'tib tomog'ingizga kirayotganini, negativ energiyalarni esa o'z bilan pastga olib ketayotganligini ko'ring. Oppoq energiya sizning yuragingizni poklaganini ko'ring. Oppoq energiya o'pkangizni poklaganligini ko'ring. Ilohiy energiya asta-sekin pastga harakatlanib, sizning ichki organlaringizni ham poklab, shifolab chiqayotganini ko'ring. Ichingizda borgan sari yengillikni his qiling. Oppoq energiya oyog'ingizdan qora negativ energiyalarni siqib chiqarayotganligini va ular tovoningizdan tashqariga chiqib yerga shimilib ketayotganligini ko'ring. Oppoq energiya sizni oyog'ingizni uchidan boshingizni uchigacha to'ldirib turganini va tanangiz xuddi shaffof suvdek tiniq holatda ekanligiga e'tibor bering. Tanangiz shaffof holatda, boshingizdan oyog'ingizni uchigacha nur taratib turganingizni va tanangizni his qilganingizda kuchli energiya yuksalishni his qilayotganligingizni ko'ring. His qiling aniqrog'i. Tuyg'ularingizga e'tibor bering. Ular hozir o'zlarini, ya'ni tana a'zolaringiz o'zini juda ham yengil, pok holatda his qilyapti.
Hozir sizni energiyangiz juda ham poklangan, yuqori chastotada. Shuning uchun endi o'zingiz istagan o'sha ustozni tasavvur qiling. Aniqrog'i, tasavvur qilingki, siz ana shu insonni kursida o'qiyapsiz. Bu kim bo'lishdan qat'iy nazar. Keling, bu safar ana shu ustozni Talya xalaba sifatida tasavvur qilamiz. Talya xalabaning ilohiy ayol kursining birinchi darsi. Siz telefoningizda yoki notbukingiz qarshisida ushbu kursni birinchi darsini tomosha qilayapsiz. Hamda o'zingiz uchun yangi, juda ajoyib, noma'lum bilimlar, sirlar haqida asta-sekin tanishib, bilib olayapsiz va bu jarayon sizga juda katta zavq, hayrat va hatto ishonch, kuchli ishonch olib kelyapti. Siz ushbu kursni o'quvchisisiz. Barcha to'lovlar amalga oshirilgan. Endi faqatgina kursdagi bilimlarni o'qib, u yerdan o'zingizning ulkan natijalaringizni erishish imkoniyati qolgan. Siz hozir mana shu kursning talabasi, mana shu maktabning o'quvchisiga aylangansiz. Va darsni maroq bilan kuzatyapsiz. Talya xalabaga e'tibor bering. Ular xuddi shunaqa ekranda dars berayaptilar. Ular siz bilan salomlashyapti. Savollaringizga javob qaytaryapti. Ajoyib praktikalarni o'rgatyapti. Tasavvur qiling, oradan 2 oy vaqt o'tdi. Kursning muvaffaqiyatli o'quvchisi sifatida sizga Kelajak insonlari akademiyasining ajoyib sertifikati berildi. Kurs yakunida siz shu kursdan olishni istagan barcha niyatlaringizga erishgansiz va buni faxr bilan his qilib turibsiz. G'oliblik hissi. Men bu ishni qildim. Ko'zlagan maqsadlarimga erishdim va muvaffaqiyatga erisha olgan insonga aylandim. Tasavvur qiling. Hozirning o'zida siz ushbu kursni o'quvchisiz. Hozirning o'zida siz kursni yakunlay olgan, katta muvaffaqiyatga chiqa olgan insonsiz. Xursandchilik tuyg'usi. Tasavvur qiling, bitirganingizda qanday xursand bo'lgan bo'lar edingiz. Katta natijalarga erishganingizda-chi? Mana shu natijalarga, siz o'sha kursda o'qimoqchi bo'lgan kursni bitirib, erishmoqchi bo'lgan natijalaringizga erishganingizda qanday tuyg'u tanangizda paydo bo'lar edi? Xursandchilik tuyg'usi. Faxr tuyg'usi. Ishonch tuyg'usi. Va eng asosiysi shukronalik, minnatdorlik tuyg'usi. O'zingizdan, mana shu imkoniyatni bergan insonlardan va Allohdan minnatdorchilik tuyg'usi, shukronalik tuyg'usi. Xursandchilikni butun tanangizga his qildiring. Tanangiz mana shu narsani his qilsin. Sababi, tana uchun voqea sizning hayotingizda bo'layaptimi? Yoki ongingizda? Eng asosiysi, u shu narsani his qilayotganligida. Hozir, mana shu holat uchun minnatdorchilik bildiring. Hamda, chuqur nafas oling.
va asta ko'zlaringizni oching. Mana mana shu meditatsiya menga o'sha paytda o'zim istagan kursga yetishimga sababchi bo'lgan meditatsiyalardan biri bo'lgan. To'g'ri. Buni men aynan hozirgidek qilmaganman. Bu anchagina rivojlantirilgan variant. Lekin har holda shunga o'xshash tasavvur. Menda ko'proq vizualizatsiya qilganman. Sababi bu haqidagi kitoblarni o'qib chiqib, keyin mana shu praktikani qilishga qaror qilganman. Va bu praktikani men har kuni toki kursga yozilib to'lig'ini amalga oshirmaguncha kuniga 5 martalab, 10 martalab hattoki qilishdan to'xtamaganman. Chunki menga maqsad shart edi. Men maqsadga erishishim shart edi. Chunki bu meni hayotim va men bu narsani boshqarishim kerak edi. Va bu narsa uchun menga tepadan albatta ajoyib ilohiy yordam kelgan. Sababi avvalambor yordam boshqa bir energiyadan keladi. Katta kuchli energiyadan keladi. Hozircha esa men ushbu prezentatsiyani, ushbu webinarni yakunlayman. Barchangizga yoqimli oqshom tilayman. Istovchilar mana shu meditatsiyani yana o'zlarida qilib, istagan natijalarni qo'lga kiritishda harakat qilishlari mumkin. Ayniqsa vizualizatsiya mashqi juda katta yordam beradi. Barchangizga da zapisi bo'ladi, o'zini ham berishga harakat qilamiz. Barchangizga xayrli tun tilayman. Kuningiz, ertangi kuningiz, orzularingiz albatta ushalishiga tilakdoshman. Hozircha esa xayrlashaman sizlar bilan. Barchangizga sevgi va muhabbat energiyasini jo'natib qolaman. Hozircha esa xayr.